Hammaga salom. Hozir sizlar bilan Uzrepdagi bo'layotgan to'palang haqida gaplashamiz. Nima desa bo'ladi? Ya'ni Minor va Instar, Instar kim o'zi, nimaga Minorga tashlagan? Mavzu shu haqida bo'ladi. Man o'zimni shaxsiy fikrimni bildirib o'taman bu yerda bo'layotgan hodisalarda. Chunki shuncha konferensiya bo'ldi, shuncha videolar qo'yilyapti. Но haligacha bir to'g'ri konferensiya bo'ldi deb o'ylamayman. Chunki hammasi shu PR shou xohlashyapti. Ya'ni Minor shu battle qilish kerak, qatnashish kerak, shu o'zini kimligini bildirib qo'yish kerak degandaqa qilishyapti bular. Ya'ni nimadir xohlashyapti bular, o'zlariga nimadir tilab olishyapti. Buni nomi Minor tomondan ответ bo'ladi. Nimaga Minor tomondan ответ? Minor chunki man tomondan, ya'ni Farg'onadan, man ham Farg'onadanman. И Minorni eshitaman man ham. Xullas, Minor tomondanman man. Chunki san nimaga Minor tomondan gapiryapsan deyishlaring mumkin. Chunki to'g'ri, Minor tomondanman. Minordan ответ emas, bu Minor tomondan ответ. Farqiga boringlar bu narsani. Endi qarang, keling, mavzuni boshiga qaytamiz. O'zi nima bo'lgan, qayerda bo'lgan, kim bo'lgan, nima bo'lgan, hammasini boshidan birma-bir tahlil qilib gaplashib chiqamiz. Yaqinda eshitib qoldim, Instar aytdiki, menga degan muxlislari, Minorni muxlislari yozishib yotibdi. Man o'zi Minoriga вообще-то mani anaqam yo'q, adovatim yo'q edi. Minorni muxlislari kelib, san Minor bilan battle qil, Minor sani sikadi, u qiladi, bu qiladi deb gapirgan gaplariga man chidalmadim, ko'tarolmadim dedi. Keling, o'zi вообще-то bu narsani nima bo'lgan? Qarang. Birinchi bo'lib 2023-yilda manimcha, aniq yilini eslolmayman. 2023-yilda Instar chiqib olib, Minor battle'da hakamlik qilgan paytda Instar gapirgan. Kim o'zi bu, nimaga chiqib hakamlik qilyapti? Minorni fanatlari zombilar, manqurtlar deb gapirilgan gapdan keyin Minor fanatlari unga tosh otishni boshlagan. Chunki man o'zim shaxsan o'zim o'sha gapirgan gapirgungacha man Instarni kimligini tanimas edim. Вообще-то kim o'zi u, nimaga, nima ish qiladi u, qayerda qatnashgan, qanaqa battle'ga qatnashgan. Вообще-то chiqib olib gapirgan gapiga ответ ham qilganman man ham videoda. Minor o'zi ham ответ qilgan bu gapiga. Xullas, shu narsadan keyin boshlangan Minorni fanatlari unga yozishi. И ungacha даже hech kim bu narsaga Instarga ответ qilgan yo'q edi. Instarga Minorni gapirgan yo'q edi. Xullas, o'shanda gapirgan shunaqa deb. Minor kim o'zi u, nimaga u hakamlik qiladi, bir ikkita yozib qo'ygan disiga, disi uchun hakam bo'ldim u, battleni o'zi nimaligini biladimi Minor? Degan o'shanda. Xo'p, qaranglar. Hozir ko'pchilik aytyaptiki, Minor battle MC emas. Minor disser deyishyapti. Minor shunaqa, Minor bunaqa. Minor battle MC ga kirsa yutqizib qo'yadi deyishyapti ba'zilar. Ba'zilar unaqa deyapti. Вообще-то battle degan narsa repni ichiga kirib ketadi. Rep bu narsa hip hopda, hip hop janrida ichida bo'ladi bu narsa, rep. И o'sha battle ham repni ichiga kiradi. Ya'ni nima demoqchiman man? Shu biror kim, birorta rapper yoki kimdir nima qilsa bo'ladi, ijod qiladi-ku, shu ijod qilganda boshqa rapper bilan o'rtada kuch sinashishi, bu narsa battle bo'ladi. Ya'ni kim yaxshiroq aytadi, kimda texnika kuchliroq, shunaqa narsani solishtirish uchun battle uyushtiriladi вообще-то o'zi. И keyin shu narsani u ba'zi bir insonlar o'zlariga xuddi respublikani ichida yana bitta respublika qilib olishyapti-da odamlar. Minor battle MC emas, battle вообще-то boshqa narsa. Qanaqasiga boshqa narsa bo'ladi? Bu narsa ham repni ichiga kirib ketib qolsa. Qanaqasiga boshqa narsa, qanday, qaysi miya bilan fikrlash kerak bu narsani? U ham rep aytyapti, bu ham rep aytyapti. Bu narsani solishtirish вообще bo'lmagan narsa. U battle boshqa narsa, battle u narsa degan narsani. Xo'p, qaranglar, Minor diss aytib yurgan paytida hali chala repchalar hali yo'q edi, никто edi. U instari ham, kreativi ham, boshqasi ham вообще-то горшойda o'tirishgandi ular, u odamlar. Ishonasizlarmi shuni gapimga? Minor 2013-yildan boshlagan bo'lsa, birinchi bo'lib disdan kirib kelgan u inson. Disda ayalmaydi, birovni haligi qanaqadir tartib qoida bo'lmaydi yerda. Shunaqa darajada gapirganki dislarida, u даже muxlislari tan bergan shu narsaga, Minor haqiqiy disserligiga. И disni orqasidan ko'tarilgan Minor. Minor shu dis ko'targan Minordi. Disni orqasidan ko'tarilib, zo'ri bormi degan, zo'rini olib chiqqan, zo'ri kelgan, Minor bilan dislashgani bo'lsa, yegan, Minor yutgan. Disda. Disda yutilmaydi deyilayotgan gapga mana ответ sizlarga. Disda yutilmaydi emas. Qanday yutilmaydi? Yeb qo'ydimi? Bo'ldi. Fakt, Minor dislarida faktni gapirgan. Hamma narsani fakt bilan keltirib, keltirib, keltirib chiqarib bergan bitta narsani. Tan bergan o'sha nima desa bo'ladi, raqibi ham tan beradi, bo'ldi, yutqizadi. Ответ qaytara olmaydi unga, javob qaytara olmaydi, shu bilan yutqizdi deb hisoblanadi u narsa. Ответ qaytarib, misol uchun, muxlislar tan bersa o'sha ответ iga, shunda yutgan bo'lib hisoblanadi bu narsa. O'sha paytda ham keyin Minor aytgan: "Ey, kim bor, zo'ring bormi, o'ntang bormi, ke" deganda. Qani o'sha sayrayotganlar nimaga chiqishmagan o'sha paytda? Nimaga gap borishmagan o'sha yerda? 10 tang ke, man bitta o'zim chiqaman degan paytida. Hozir mana Minor уже bo'ldi, battledan chiqib ketdi, уже disdan temadan chiqib ketdi, bunaqa janjal temadan chiqib ketdi. Sizlarni o'ylashlaring bo'yicha u battle deysizlarmi, o'sha narsadan chiqib ketib bo'ldi Minor, bo'ldi, o'zini ijodini, karyerasini qurib bo'ldi Minor. Sizlarga нахуй kerak emas u narsa Minorga. Sizlar bilan dislashib, battlelashib, Minor уже karyerasini qurib bo'lgan u inson. Yetib bo'ldi, o'zini muxlislari bor, o'zini har xil tomondan yo'llari bor, odamlari bor уже. Sizlar вообще-то никто sizlar, sizlar просто battlechilar, battlesizlar xolos, bu нормальный bir ijodlaring yo'q, нормальный chiqargan treklaring yo'q. Shunaqa trek chiqaringlarki, sizlarga fanatlik qilsin insonlar. Minorni fanatlarini yomonlayotgan odamlarga qaratilgan gaplarim mana. Shunaqa darajada zo'r trek chiqarib qo'yinglar, Minorda eshitmasdan sizlarda eshitsin o'sha insonlar. Sizlar qila olasizlarmi shunaqa narsa? Yo qo'llaringdan faqat battle qilish, shu bir-birlaringni so'kish, kamsitish keladi xolosmi? Boshqa narsa kelmaydimi qo'llaringdan? Ko'ti bo'qagansizlarda bunaqa bo'lsa, bir нормальный ijod qila almasalaring, нормальный rep chiqara almasalaring. Nima qilasizlar endi u sakraverib, sakraverib o'zlaringga bir shuni ep ko'ryapsizlarmi hozir? Shuni zo'r ko'rinyapman hozir deb o'ylayapsizlarmi xalqni oldida? Qanaqasiga? Bo'lmagan narsa-da bu. Shunaqa zo'r reper bo'lyapti, sizlarni tan olsin xalq. Ya onasini ham siz zo'r rep aytyapti, shunga fanat bo'laman deb sizni ham eshitsin. U Minorni muxlislarini yomonlashni нахуй keragi bor bu yerda? Nimaga Minorni muxlislarini yomonlash kerak? Muxlislarni nima, Minor zo'r rep aytgani uchun unga fanat bo'lganimida aybi? Nimada aybi? И keyin Minor sizlarni manaqa balabulona gaplaringga ответ qilmayotgani ham sababi bor. Nimaga sababi? Sizlar aytyapman-u, sizlar вообще kerak emassizlar. Sizlarni orqalaringdan Minorga hech qanaqa PR ham kelmaydi, foyda ham kelmaydi sizlarga ответ bergani bilan. Sizlarga уже aytyapman, Minor karyerasini qurib bo'lgan, bo'ldi, unga kerak emas bunaqa narsa tortishib, olishib, ko'rchalik zo'rligini ko'rsatib qo'yish kerak emas. O'zi paytida ko'rsatib qo'yib bo'lgan Minor. Sizlarni orqalaringdan Minorga foyda kelmaydi. Sizlar Minorni orqasidan foyda qilasizlar, xolos, bitdi. Ja agar haligi qonlaring qaynab ketib, bo'lmay ketayotgan bo'lsalaring, shu Minorni ko'ra olmasdan, Minorni fanatlariga osilib, уже baqa osilib, aqa osilib bo'lmay ketayotgan bo'lsalaring, shunaqa darajada dis yozinglarki, shunaqa darajada dis yozinglarki, Minorni kamsitib yerga urib yuboringlarda shu darajada. Minorni qoni qaynaganidan sizlarga ответ bersin sizlarga. Shu narsa kerak bo'lsa agar. Minor sizga hech qachon birinchi o'rinda sizga diss yozmaydi. Siz никто siz uning uchun. Hech kim emassiz Minor uchun siz. Sizni na boshqa bir foydangiz tegadi Minorga, na boshqa narsangiz tegadi. Minorda уже yetadi qilgan ishlari. Уже aytdi, litsenziyasi bor uni, oilasi bo'lishi mumkin. Birov bilmaydi, uylanganmi, uylanmaganmi. O'zini hayoti bor, shaxsiy hayoti bor. Shu narsalarni ham o'ylash kerak. Minor agar sizlarni yoshlaringda bo'lganda hozir men ну, ответ qilishi mumkin edi o'sha sizlarni mana shu gaplaring uchun. Hozir unga kerak emas bu narsa. Minorda o'zini нормальный karyerasi bor. Bitta muzika qo'ysa, bitta rep qo'ysa, million million просмотр bo'ladi уже unda. Minorni taniydi hamma. И keyin ayta turib olib Minorni fanatlari manqurt, zombi, unaqa, bunaqa deyishni keragi yo'q. Minorni fanati bilasanmi qanaqa odamlar bor? Minorni fanatlari. Xo'p, eshit, sanga aytyapman, qara. Minorni fanatlari reperlar, repga qiziquvchilar и fan taraflama o'ylaydiganlar, fikrlaydiganlar, miyasi bor insonlar, gamerlar, o'yin o'ynaydiganlar, strimerlar kuzatadi Minorni. Fanga, ilm fanga qiziqadigan insonlar kuzatadi Minorni. Faqat shu rep battle uchun kuzatishmaydi uni. Uni har tomonlama o'zini ko'rsatib bo'lgan Minor. Har tomonlama o'zi olib chiqib bo'lgan, ijodini ko'rsatib qo'ygan o'zi. Minorni qilgan ishlarini san hayoting davomida ham qilolmaysan u narsalarni. Minorni kallasi ishlaganchalik sani kallang hali beri ishlamaydi. Shu narsani ham o'ylaganmisan? Minorni fanatlari zombi deysan, u deysan, bu deysan. Fakting bormi, Minorni keltirib bera olasanmi biz zombiligimizni? Балабол san, fakting yo'q, san gapirgan gapingga отвечать qilolmaysan. Sanga bas hali beri unga naql gapirish. И keyin Instar, qara. San xalqni oldida o'zi честь i yo'q insonsan. Честь ing yo'q sani. Nimaga? San birovni onasidan kelaverasan, birovni gapiraverasan. Bemalolda sanga ta'sir qilmaydi. San uchun u gap haqoratli so'z emas. Birovdan onasidan kelish yoki sani onangdan kimdir kelishi. San uchun u, bilmayman, oddiy so'z bo'lsa kerak. Ну, biz insonlar uchun, insonman deb ataydigan odamlar uchun o'zini bu narsa честь ga tegish bo'ladi. И keyin ba'zi bir балабол, долбоёб insonlarni orqasidan Farg'onaga gap tegishi mumkin emas. U долбоёб da долбоёб, u ham долбоёб, san ham долбоёб san, qara. U nimaga долбоёб? Onasidan kelganing uchun sandan borib so'rab ololmagani uchun долбоёб u. U bilmayman, uni ham честь i yo'q, sani ham честь ing yo'q bu yerda hozir. Честь i bo'lganda, işte g'ururi bo'lganda borib sani birma birmi, xohlasang 10ga birmi, 20ga birmi borib sandan so'rab olardi. Chunki man bo'lganimda mana shu ishni qilardim. Chunki man bu yerda sizlarni konferensiyalaringni eshitib, man qonim qaynab уж bo'larim bu bo'ldi sizlarni gaplaringni eshitib. Bilmayman, qanaqa insonsizlar sizlar, bilmadim. Farg'ona rep qo'shini degan gapini san gapirding. Farg'ona rep qo'shinidan gapiryapman deyapti u ham. Ha, farg'onalik bo'lgandan keyin, Farg'onada rep aytayotgandan keyin nima deyish kerak u? Farg'ona rep qo'shini deb chiqadi. Yo u birortasiga Farg'ona rep qo'shini sani u qiladi, bu qiladi deb gapirmagan uni ham. Farg'ona rep qo'shini deb qo'yadi. Bu narsa uchun mana senga gapiryapgan gap. Xullas, короче, eshit, kiming bor u Minorga sakraganing, yo shu Farg'ona, Laydream, hamma sakraganlar bor-u, eshitinglar, короче, Minorni bitta disini olib, sani eng zo'r ijoding bor-ku, eng zo'r chiqargan trekingni yonma-yon shunday solishtirsa, любой odam tan oladi Minorni. Любой, ya'ni begona odam, natural, вообще-то o'rtada ikkalasini ham tanimaydigan odamga shunday eshittirgan. Ну вот, mana shu yaxshi ekan deydi. Долбоёб, gapirishdan oldin o'ylab gapir gapingni. Unaqa u xohlagan gapingni, tilingga kelgan gapni gapirib yuboravermagin undan oldin. Keyin xullas, раз zajdem bormi, раз shuni san o'zing bilgan o'sha battle territoriyasida san o'zing o'shani bilasanmi, раз shunda yutmoqchimisan o'sha insonni, Minora, san yutmoqchimisan, раз o'ziga yoz dissingni, shu darajada zo'r yozginki, sanga ответ qilsin. Bag'dek fanatlar ham Minorani tinch qo'yishmasin, mana shunga ответ qiling, mana shunga yozsin, yozing deb. San shu darajada ответ qilishing keraksan. Sanga hech qachon Minor ответ qilmaydi. Agar Minor ho'p, kreativ diss yozdi deylar. Kreativ aytyaptiki, man deyapti, hamma shu Minor raqiblarini ichida eng zo'r dissni man yozganman deyapti. Qanaqasiga u biladi, qaysi miya bilan gapiryapti eng zo'r dissni man yozganman deb? Ну, o'sha kreativda aytyapman, man o'zim dissda yutib beraman, ishonaman shu gapimga. Kreativini, instarini, любойini man o'zim shunchalik yutib qo'yishga уверенman даже. Mani nimam kelmaganda kreativni dissiga. Mani haligi diss yozgim kelmagan. U manikini oldida Minor вообще kelmaydi. Вообще Minorda diss yozgisi kelmagan. U Minorda asabiga ham tegmagan. Minorda u qayerdandir bir deb qo'zg'atib ham qo'ymaganda g'azabini. Yemagan dissi bilan man diss yozganman deyish вообще bo'lmagan narsa, bo'lmagan gap bu narsa. Haqiqiy reper hech qachon muxlislarga tashamaydi. Muxlislarni, u muxlislar boshqa daraja. Minorni o'zida zajdem bormi? Minorga yoz, Minorga gapir. Bo'ldi, sanga shu gapim. Keyin o'rtada daraja, ustunlik degan narsa bor. Aytyapman-ku, Minor disslashib yurgan paytida san garshoyda nimada o'ynab o'tirarding, eshiging tagida qum o'ynab o'tirarding san. Miyang, fikrlash doirang past bo'lgan u paytda sani. Diss nima, rep nima, вообще bilmagansan hali u paytda. Minor repda u pianino chalib yurgan paytlarida, rep yozib yurgan paytlarida. Kallangni ishlat, Minor вообще-то diss temasida shu eng zo'r diss, eng zo'r diss Farg'onadan chiqqan. Farg'onadan Minor Laydream olib chiqqan shu narsani. Olib kirgan O'zbekistonga desa bo'ladi. Eng zo'r disslashishdi. Minor olib kirgan. Minor hammasini yutgan. Faktlar bilan keltirilgan mana bu narsalar. Sani bormi shunaqa narsa qilgan narsa ishlaring bormi? Kim taniydi sani? Mahallangda to'rtta boladan boshqa hech kim tanimaydi sani. O'rtoqlaringdan boshqa odam senga layk bosmasa kerak kirib. Yoki o'zingni akkauntingni biladi. Muzikalaringga bosilgan layklar ham bilmayman, to'g'risi. Xullas, Minor sanlarda tenging bas. Tenging bilan olishgan Minor sanlarda tenging emas. Yosh nisbatiga ham и ijod taraflama ham sani tenging emas. Ну, misol uchun Doksim yoki Konsta, Massa, Aslvayn shular misol uchun Minorga battle yoki diss tashkil qilamiz desa, Minor конечно bittada qabul qiladi. Bittada qabul qiladi. Chunki ular sanga o'xshagan никто emas. Hech kim tanimaydi, ko'chada mahallasidan to'rtta bola tanimaydi emas. Taniqli insonlar ular. Долбоёб, fikrlashingga sizga ебанный bilan. O'yla bilan, miyangni ishlat bilan, yoshing katta bilan, fahmlashing bilan, fikrlashing bilan 5 yoshli bolanikidaqa. Shunchalik ochmisizlar shunchaki. Millat. Shunchalik shou xohlaysizlarmi? Shunchalik diss xohlaysizlarmi? Agar Minor sizlarga diss yozsa, mana bu bitta долбоёб tilshunosga o'xshab yo'q bo'lib ketasizlar, никто bo'lib ketasizlar hammalaring. Hammalaring никто bo'lib ketasizlar. Ishonasizlarmi shu gapga? Minor shu darajada qattiq yondashadiki shu narsaga. Sizlar вообще yo'q bo'lib ketasizlar. Mana bu долбоёб o'tiribdi mana anaqada biladi. Yo'qotishdan nimani yo'qotasiz? Narsalarimni yo'qotishdan qo'rqaman deb o'tiribdi. Ongingni ishlat, mana bittasi ko'zingni oldida turibdi. Biz Minor bilan disslashgan, Minor bilan battle qilgan. Qanaqa bo'lganini ko'rib turishibsan hammang. Xullas, mani bu temada kim deb hisoblaysizlar, вообще-то menga farqi yo'q. Reper deb hisoblaysizlarmi, ashulachi deb hisoblaysizlarmi, bloger deb hisoblaysizlarmi? Umuman farqi yo'q. Hamma o'zini shaxsiy fikrini bildirishga haqli. Va man. Shunga nisbatan mani ham haqqim bor и majburman. Nimaga majburman? Chunki hali beri hech kim gapirmayapti, hech kim chiqmayapti, "Mana man gapiraman, mana man aytaman hammasini", deb qilmayaptida. Hamma shov xohlayapti bu yerda. Hamma shu diss, Minor diss yozish kerak, Minor qilish kerak. Хайп, блядь, hammasi хайп. Просто хайп uchun. Блядь, нормальный ijod qilolmaydida, хайп qilib o'tiraveradi shu. Qo'lidan po'q tegish kelmaydi. Shaning po'q tegish kelmaydi qo'lidan. Хайп qilib o'tiraveradi. Shu kimnidir ko'tini ko'ylash kerak, kimnidir fanatiga gapirish kerak, kimnidir unaqa qilish kerak, bunaqa qilish kerak. Долбоёб, нормальный ijod qil, нормальный zo'r replar chiqar, zo'r treklar chiqar. Sanga muxlis bo'ladi odamlar. Sanga fanat bo'ladi odamlar. Ongingni ishlatgan sal, блядь. Детский понятка bilan miyangga sani. Ебан, блядь. Shuni ichida Kuba, sizga ham gapirib o'tishim kerak. Chunki siz, bilaman, erkakmisiz? Erkak bo'lsangiz, tan oling, Minorni siz ham muxlisisiz. Tan oling, siz hech kim oddiy nimasiz, qarang. Nima desa bo'ladi? Uzrep yangiliklari kanalini egasi emas, oddiy inson bo'lganingizda siz Minorni tarafida bo'lardingiz. Chunki siz ham Minorni eshitib katta bo'lgansiz, Minorga muxlissiz. Buni bilaman man. Nimaga siz endi aynan shou qilayotgan paytingizda mana u долбоёб lar bilan gaplashishayotganda ular gapiga qo'shilib, Ha" deb kulib, nima, Minor yo'q paytda ular Minorga gapirib, ishoning, sizni Laydreamdagi, misol uchun, Laydreamni muxlislari, Minorni muxlislari sizni уже даже yomon ko'rib qoldi, ishonasizmi? Man fakt bilan keltirib bera olaman. Любой inson o'sha siz natural, nima, neytral bo'lib turmayapsiz o'rtada. Neytral bo'lib turmayapsiz. Minor muxlislari gapirayotganda gapini bo'lyapsiz o'rtaga. Instar kreativ gapirayotganda da, ha" deb kulib qo'shilib o'tiribsiz. Neytral bo'ling, o'rtada bo'ling. Restoratormisiz, restorator bo'ling. Shouni siz tashkil qilyapsiz. Shouni. Bu narsa o'zidan o'zi kelib chiqmayapti bu yerda. Shouni siz tashkil qilyapsiz hozir. A nimaga Hayot Erigimович gapirayotganda tashkilotchi kim, restorator kim deganda nima jim o'tiribsiz? A, da man tashkil qilyapman. Uzrepda давай mana shu narsani qo'zg'atish kerak, chiqarish kerak. Uzrep aktiv pastga tushib ketyapti deb gapirmayapsiz. Jim ha deb kulib o'tiribsiz. Ya bunaqa bo'lmaydi-da, unaqa bo'lmaydi. Ну, man ha da tashkil qilyapman shu narsani. Shu narsaga qiziqyapti. Ko'pchilik qiziqadi mana shu narsaga. Instar bilan Minora o'rtasiga qiziqadi. Hamma eshitgisi kelyapti. Shuning uchun man tashkil qilyapman shu narsani. Shunaqa bo'lib rost gapirmayapsiz. Rostini gapirmayapsiz. Rostini aytib chiqing. Nimaga jim turdingiz kecha? Xullas, sizlarga gapim, ko'tlaringni qisinglar. Sizlarga bas. Minor sizlarni yevoradi, yo'q qilib yuboradi и taypaylaring bilan o'chirib yuboradi. Rep bo'yicha. Rep bo'yicha sizlar, Minor sizlarga teng emas. Sizlar hali u вообще bor sizlarga. Zo'r zo'r treklar chiqaringlar undan ko'ra. Odamlarni mehrini qozoninglar deb, sizlarni eshitsin. Miyalaringda nima bo'lsa o'sha narsalar chiqaringlar deb tashqariga. Ijod qilinglar. Bo'lmagan bo'xton bir balo gaplarda gapirib, kimnidir ko'tini ko'ylamanglar. Yarashmaydi erkak kishiga. O'g'il bolamisiz, o'g'il bola bo'ling, bo'ldi. Dadasi sizni ko'rganda o'g'il ko'rdim deb elga osh bergan, to'y qilgan. И keyin mana unga o'xshab честь i yo'q, честь ikar bo'lmanglar. Нормальный inson bo'linglar, bo'ldi. Kim qanaqa qabul qilsa, o'ziga havola, o'zlaring bilasizlar. Man gapimni gapirdim. Mana shu gaplar gapirmasam bo'lmas edi. U vijdonim chidamadi mana bu narsalarni gapirmaslikka. Ну, man diss otmoqchi edim, man diss otmoqchi edim. Ну, hozir man O'zbekistonda emasman, sharoitim ham yo'q. Migrantdaman hozir, to'g'risi. Rossiyadaman, ishdaman. Qo'limdan boricha agar yo'q, mana shu bolani ham endi ko'tini ko'ylaymiz desalaring, chidamasalaring, man ilojini qilib yurib sizlarga diss qilaman man kerak bo'lsa. Любой laring bilan chiqaveraman man. Man даже shu narsaga yetadi, aqlim yetadi shu narsaga. Minor chiqmasa sizlarda. Chiqmasa sizlarda. Chiqmaydi, bu aniq sizlarga.